Bugün 22 sentyabr sanasi xalqaro avtomobilsiz kun deb e'lon qilingani munosabati bilan men ham o'zimning ishxonam, ya'ni 274 sonli tayanch punktiga avtomashinamni tashlagan holda velosiped yordamida yetib keldim. Mening uyim va o'zimning ish joyim o'rtasidagi masofa 5 kilometrni tashkil etadi. Shu boisdan men bugun o'z hududimga vaqtliroq chiqdim hamda velosipedda hududimni ko'zdan kechirib chiqdim. Mening hududimda asosan ko'p qavatli uylar joylashgan bo'lib, mashina o'rniga velosipedda harakatlanish men uchun juda ham qulay va juda ham foydali deb hisoblayman. Shuning uchun bugungi kundan men unumli foydalanish maqsadida aynan velosipedni tanlashga qaror qildim. Velosipedning bir necha ustun taraflari ham mavjud, buni albatta aytib o'tish kerak. Birinchisi bu yo'llardagi tirbandliklarni oldini oladi. Ikkinchisi ekologiyaga ham juda katta foyda keltiradi. Uchinchisi yaqin oradagi masofalarga tez va tirbandliksiz yetib borish imkoniyatini yaratib beradi. Shu jumladan inson salomatligi uchun ham bu o'z o'rnida katta foyda keltiradi. Va eng muhimi ichki ishlar organi xodimlarining doimo o'zining sport formasini saqlab qolishga va jinoyatchilikka qarshi kurashishda sport jismoniy holatda bo'lishga juda ham katta yordam beradi. Bugungi aksiyadan foydalanib, men barcha hamkasblarim hamda butun O'zbekiston ahliga yuzlanib shuni aytmoqchimanki, siz ham haftada hech bo'lmaganda bir kun velosipeddan foydalaning. Bu birinchi navbatda ekologiyaga, atrof-muhitga, yo'llardagi tirbandliklarni oldini olishga va eng asosiysi o'zingizni sog'lig'ingiz uchun juda ham katta foyda keltiradi. Siz ham aksiyada faol bo'ling.